kimyoviy bog'lanish 63 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 68 test ruscha to'plam bo'yicha mol nisbati birga bir bo'lgan ya'ni 1 mol va 1 mol olingan ikkita tuzdan ham birinchi tuz kaliy x demak x o to'rt bu yerda klar umuman boshqa boshqa son bu yerda bitta nima bilan berilgan shuni o'zgartirib i qo'yalik qo'yaylik bu noma'lum son Xo'p, endi ammoniy 2 demak karbonat Ammoniy karbonat bu yerda x element noma'lum element aytyaptiki 1 mol va ikkalasidan ham 1 moldan olganda jami atomlar soni kislorodlarning sonidan 3 marta ko'p bo'ladi yoki kislorodlarning soni jami atomlar sonidan 3 marta kam deb berilgan bu yerda bir mol amoniy karbonat tarkibida uchta kislorod atomi bor A, bir mol mana bu noma'lum tuz tarkibida to'rtta kislorod atomi bor hammasi bo'lib yettita kislorod atomi bor jami atomlar soni esa yigirma birta bo'lishi kerak demak bu yerda ammoniy tarkibida beshta atom bor ikkita amoniyda o'nta atom bo'ladi va karbonatda to'rtta atom bor hammasi bo'lib o'n to'rtta atom bor amoniy karbonatda yigirma birdan ayiradigan bo'lsam yettita atom qoladi 7 Demek, atum, rot, ta atom demak mana bu x bitta atom kislorod 4 ta atom 5 ta atom Demak, bundan 14 ni ayirsam 7 qoladi va 7 dan 5 ni ayirsam mana bu yerda kislorod 4 ta va X bitta atom hammasi bo'lib ikkita element ikkita kali atomi qolishi kerak demak kali 2 x o to'rt degan formula ekan Kali 2 x o to'rt x nima bo'lishidan qat'iy nazar bu olti valentli bo'lishi kerak nima sababdan chunki kislorod 2 valentli 8 ta valentli bo'ladi shuni ikkitasini kaliy bir valentli ikkitasini kaliy qoplaydi qolgan 6 ta valentligini mana bu element qoplashi kerak demak ikkita işte kaliy ikkita işte kislorod va mana bu x element va yana qolgan ikkita işte kislorod mana shu yerda x demak 6 valentli bo'lishi kerak qaysi element bo'lishidan qat'i nazar molekuladagi sigma bog'lar sonini hisoblang sigma bog'larni sanab chiqamiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta. demak 6 ta sigma bog' bo'ladi d javob